Buxoroda yana konsert. Assalomu alaykum, aziz buxorolik muxlislar. Buxoroda oilaviy, ya'ni oilasini yaxshi ko'radiganlar bilan boradigan chiroyli maskan bor ekan. O'sha joydan bizga taklif bo'ldi. 20-iyun kuni Buxoroning eng go'zal maskani bo'lgan oilaviy maskan Fazenda oilaviy restoranda yangi konsert dasturimiz bo'lib o'tadi va barcha barchangizni taklif qilamiz. Konsert haqidagi ma'lumotlarni videomiz pastdagi raqamlardan olishingiz mumkin. Demak, buxorolik muxlislar, oilasi bilan konsertga boradigan muxlislar, sizlarni 20-iyun kuni kutib qolamiz. Konsert haqidagi batafsil ma'lumotlarni videomizdagi telefon raqamidan bilib olishingiz mumkin. Buxoro, kutamiz hammangizni, inshaalloh. Sog' bo'linglar.